Bu video juda yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Hammaga assalomu alaykum. Tanisanglar kerak a? Kamariddin Hasanov. Buni oxirgi payt menga chiqarayotgan videolari, nafsoniyatga tegishlar, juda yomon haqoratlar. Уже bu sport emasda, u dushmanlik. Xullas, menga bitta akkauntdan, bitta o'zbek ayolimizdan kelayotgan videolar, xalq tili bilan aytganda zapallar deymizmi, judayam uni yomon holatdagi haligi bitta reper bilan bog'liq narsalar chiqib ketgandi-ku O'zbekistonda. Xuddi shunaqa juda yomon videolar kelyapti. U videoni siz ko'rsangiz, aniq buni yuziga tupurasiz. Bu videolar chiqqandan keyin Kamil O'zbekistonga 100% kela olmaydi. Xullas, Saturnga ko'rsatdim. Nima deysan? Buni chiqarib yuboraymi desam, o'rta oilasini ham buzib yuboradi, qolaversa butun SNGni oldida sharmanda bo'ladi. Qo'y shular bilan teng kelmaylik dedi.